Assalomu alaykum hammaga qalaysizlar. Men yana Karbodaman va narsa jo'natganman. Hozir nimalar jo'natishimni ko'rasizlar. Kimga murojaat qilishingizlar ham shu tomonda yozilgan bo'ladi. Men bu pichoq abordan zakaz tushgan. O'zimda ham bor, men bu tomonda, nari tomonda, ya'ni pichoq chaqiladigani ham bor o'zi bilan. Men bunda otkrivashkasi bor, qaychi, yong'oq chaqadigani bor, har xil pichoqlari va steyk pichoqlari bor. Mamba çayni nabor, yani torrağa nonuşta naboru türetski nonuştu üçün mamba kası bor, mamba bor ken anıta mamba legençası ki mamba lateraladı, mamba piçok bor içi de ve ondan taşkarı mamba kaydışı bor, old style. Bu şunda nabor. Ki mamba grill tovu bor, goş pişirişki, tovu pişirişki, şaşlı pişirişki. Amegali bor, harxalı. Mamnaqa ziravor idish bor, terason sprey bor, terasonni oyoq hidini ketqizadigani bor, hidini imini hidini ketqizadi bu, mana oyoq kokusi kremi hidi bor, oyoqlarga ishlatilsa bo'ladi. Mamnisi terlashga qarshi. Hamma yoshdagi ishlatish mumkin va bu nima deydi, o'ziga o'rgatib qo'yadigan narsa emas. Buni keyinchalik ishlatmasanglar ham bo'ladi. Aniqa problemalar bitgandan keyin stretch kesadigan apparat, qirg'ich, qirg'ich mamnaq o'zimki o'xshagan ichida idish ham bor. Svejevyjitiy. Mana bu choy bittasini zakazlaydi. Mamnaqa tut suli bor, bularni har xili bor. Mana turetskisi bor, lav serisi bor, yasminligi bor. Mamnaqa uchtali tova nabori bor, seri rangi. Dazmol qiladiganga mana eng yaxshisi bu, ya'ni buni bundan yaxshisi yo'q, ya'ni sal qimmatroq, lekin o'shanga yarasha kachistvasi ham o'sha talablarga javob beradi. Keyin kollagen, kollagen haqida xudo xolisi alohida gapirib beraman. Undan keyin mamnaqa vitaminlar, bola yaxshi ko'rib ichadigan vitaminlar. Men bilan hammasi baliq yog'lari, svejevyjitiy sedana yog'i, mamnaqa parashok. Bu parashok tuxum qobig'ini parashogi, mana tarkibida kalsium bor va buni qattiq ovqatlarga aralashtirib yesangiz bo'ladi. Kremlar, har xil qo'l uchun krem. Mana bunisi asalli, mana bunisi zaytun yog'li, Niveyaniki. Mana bu gidromaska, men o'zim ham ishlatadigandan. Bu maska, mana bunisi krem maska. Kitali bo'ladi bu mamnaqa. Keyin kollagenli maska bor. Bularni qayta ishlatsangiz bo'ladi, 150 qilib olib, keyin idishga sop qo'yib, og'zini yopib, xolazinka qo'yib, keyin yana bir marta ishlatsangiz bo'ladi. Keyin mamnaqa hayz uchun bandlar 8 soatgacha orib qoldiradi va hamma ayollar ishlatsa bo'ladi, yosh qizchalar yo, katta yoshdagi ayollar ishlatsa bo'ladi. Kirmoshina parashok uchun idishlar, bularga 5 kilo ketar ekan. Kanalimga ketib yozgan ekanman, xato yozilgan. 5 kilo parashok ketadi, katta-katta. Men 2 ta olganman, bittasi ranglilar uchun, bittasi oq kirlar uchun, parashok uchun. Matcha choyi, buni priyatni hidi ham bor. Buni hozir bittasini ochib ko'rdim. Mana mamnaqa sashe bor ichida va yoqimli hidi bor. Keyin buni qaranglar. Veganlar uchun ham maxsus, buni mana mana bitta vegan deb yozilgan. Umuman kimyoviy modda yo'q tarkibida, o'shaning uchun ham yaxshi bu. Matcha choydan aralashma. Men hozir buni o'zim uyga olib ketaman. Bundan yana Dilfuzga ham jo'nataman bir nechta. Hozir ko'rsatish uchun qo'ydim. Ulitka krema, epidemiumli pasta. Bu o'sha erkaklar uchun spetsialni pasta. Ro'mollilar uchun sprey, soch to'kilishini oldini oladigan. Ro'mol tegdi quyosh ko'rmagan sochlarga juda ham yaxshi ta'sir qiladi bu. Ham to'kilishini oladi, ham quvvatlantiradi, qalinlashtiradi. Kollagen gel, mana anti-aging yozilgan, yoshlanma qarshi. Yoshlanma degani qarish, qarishga qarshi degani. Mamnaqa anaqa bor. Nima deydi? Katushka yig'adigan apparat. Желатин, алоэ вера гели, кейм мамнага карбонат бор, буни ўзимга ҳам олдим. Карбонат сувга
aralashtiriladi va o'sha suv ichiladi. Mana mana bitta darshqani qishlatilishi yozilgan. 2-4 litr orasi suvga qo'shilib ichish kerak. Ovqatlardan yarim soat oldin ichilishi kerak. Bu rosta tarkibida yaxshi narsalar bor. O'zi surishtirsanglar chiqadi. Angliski karbonat, angliska soda deb yozsanglar chiqadi. Suvni ham tozalab beradi, ham suvni, ham ichiklarni tozalaydi, ham ozdiradi. Xullas, juda yaxshi narsa. O'zim ham ichish boshladim. Mam ginkgo bilobali va B12 vitaminli aralashma vitaminim. Vitamin D3 va vitamin K aralashmasi. Bular haqida kanalimda yozganman foydalari haqida. Va ozdiradigan choylarni har xil. Bularning ichida 40 tadan choy bor. Ha, men bu sedana yog'i kapsulalari. Oddiy yog'ini icholmayman deganligi 100 ta kapsula bor. Mam 150 taligi. Keyin mana qa yog' idishiga jo'natyapman. Mana mamna qiyo idish. Bularni mamnaqa qanaqasi ham bor, yashil, sariq. Qopqochasi ham bor. Mamnaqa organizer. Organizer ichida mamnaqa ro'molga zakovkalar bor. Mana bu ham organizer, buni ham ko'rsatib o'tdik. O'tgan safar ham ko'rsatdim. Va jo'natgan edim. Mana qaranglar. 5 litr, buni obyomi 5 litr. 5 litr yozilgan, litr degani. Va buni qaranglar, shkafga qo'yasizlar. Masalan, qo'lingiz yetmaydi, shkaf orqasiga qo'limiz yetmaydi ko'pchiliklarni. Mashina mundoq shkaf ustiga qo'yib, keyin mundoq tepadan mundoq hammasini olib, ichidan kerakli narsani olib, keyin yana shkafga qaytarib qo'yishga juda ham udobli narsa. Mana bitta уже dilerlarim narsalari, antlada dilerlarim narsalari, butun O'zbekistonni hamma viloyatlarida dilerlarim bor, Surxondaryodan tashqari. Hozir hammaligini zakazlarini yig'ib-yig'ib jo'natib beraman. Mana bu nabordan ham bor, hamma dilerlarimda ham bor. Bu naborda mana bunaqa hamma narsa ichida. Mana bunisi, mana mana bu ichidagi oqqa qaranglar. Mana shu merni chashkasi. Qopqog'i bor, zbivalkasi, mana bunaqa pechenye kesadigani bor, yana pechenye kesadigan va mana bunda ham pechenye chiqariladi. Bunda krem chiqarilmaydi. Bu o'zi imini kurabiya seti, ya'ni cookie set. Xuddi shunaqa nabor bo'ladi. Mana bu mikser idish. Shuning ichida bo'ladi hammasi. Keyin mana bunaqa idishlar jo'natyapman. Mana bunisi sarimsoq uchun qop ketgan sarimsoqlarni solib xolodilnikka qo'yib qo'yasizlar. Mana bu tumda taqiladi. Mamiz pomidor uchun, mamiz olma, kartoshkaligi ishlatsanglar bo'ladi, kattagina. Hammasini razmeri har xil. Men o'zimga bittadan olib oldim. Juda ham chiroyli ko'rinishi va juda ham ishlatishga qulay bo'lgan idishchalardan. Mana bu 3 tali nabor atga qo'yib qo'yaring. 3 tali naborni ochdim va mana bu pichoq naborni ochdim. Sizlarga hozir polniy obzor qilmoqchiman. Mana tovalarni razmerini ko'rishingiz mumkin. Eng kattasi, keyin undan keyingisi va eng kichkinasi. Menda mamindan bor. Mana razmerlari katta-katta, orqasida 20 sm ekan mana. Undan keyin bunaqasiga 24 i menimcha mamasi 28 bo'lsa kerak yoki 26. Bunisi mana 26 sm, yo'q, 28 ekan. Ya'ni obyomi 3 litr ekan. Mana bu pichoqlarni ko'rsatmoqchiman. Mana pichoq naborni teyi podstavkasi. Podstavkasi mo'shni taxtadan qilingan. Mana bu yerda chaxli degani bor, ya'ni pichoqlarni chaxlatgan qatkadir olib borib yurmaysizlar, shu yerda o'zi bilan. Ya'ni chiqib ketadigan emas, ya'ni o'ziga yaxshi yopishtirilgan. Undan tashqari naborda mana mamnaqa otkrivashkasi bilan qaychi bor. Mamnaqa anaqasi bor, atvertkaga o'xshagan anaq narsasi bor. Ana bonkalar bor, hozir anaqali konservalar. O'shalarni o'shnaqa bonkalarni ham ochishga yaxshi mashinamda, mashinamda kirgizib, pisset havosini chiqarib yuborsanglar, сразу bonkalarni qopqog'i ochiladi. Mana bu yerda yong'oq taqsi bo'ladi. Xullas, buni ham anaqa funksiyalari yaxshida. Mana bu tovuq maydalashga ham ishlatsa bo'ladi buni. Xullas, oshxona qaychisi. Mana bu yerda mana qanaqa narsasi bor ekan, bu ham nimanidir kesishga, deymanda qilib kesasiz xullas. Zeylim pelin kesishganmi bilmadim nimaga xullas.
Mamnaqa atversiya bor ekan. Buni nimaligini bilganlar bilsa, yozib yuboringlar. Birinchi marta ko'rishim bunaqa narsani. Xullas, mana ochib obzor qilyapman va bir necha xil pichoqlari bor. Qot toshxona pichoqlaridan steyk kesish uchun maxsus pichoqli bor. Bitta klientim so'radilar. Daje ular bilan qarindosh chiqib qoldik. Ular so'radilar, ular uchun jo'natyapman. Obzor so'ragan edilar. Mana jo'natmasdan oldim. Obzor qilyapman. Hammalarga kattakon rahmat. Yaxshi kunlarda ko'rish nasib qilsin. Allohga omonat bo'linglar.